Arkadaşlar, mana 15 may, biz Qo'qon bozorida, tungi bozor, butun bozordamiz. Navbatdagi tovarlarimiz. Mana bunlardan boshlab yangilik, mana yangi. Buncha chiroyli bular. O'ta chiroyli. Bular futbolka, materiali qanaqa? Bambuk futbolkalarimiz. Mana osi bo'ri ekan. Mana bular necha yoshga tushadi aka bular? 3 yosh, 5 yosh. 3 yosh, 5 yosh, ha? Narx qanaqa? 9,5 ming so'm. Bu setkalar qancha? 10 ming so'm. Bu setkalar rasmiy odamlar bilib qoldi. Uju narxini sirasi aytaveramiz. Monomiz qancha? Bu ham 10 ming so'm aka. Bu ham 10 ming so'm. Uchta rasmiy. Boshqa mana tillar. Ha. Bularimiz ham shu 9 mingmi? Mana mana. Ha. 9 ming so'm bu tepabaslarimizchi. Bular 10 ming so'm. 10 ming so'm ha? Standart. Bir xilmi bular hammasi? Telefon nomerimiz. Bunga yig'ila nomer ha? Bunga nomer bering mana shu ko'ylakchalarga. 99. 99lik 607 02 82 ha. Endi bro naralarda 1.5 ming ishtonlar bo'lsalar ham oling. Ha, bo'ldi. Sizning nomeringiz 90lik 343 8101 aloqaga chiqaverasizlar akalarga kelishtirib berishadi. Navbatdagi shortingiz, bular yangilik ekan, mana rasvetkalar bor ekan, materiali qanaqa ekan buni? Plashopka va HB. Bu plashopka, bu HB, seriyasi HB, bu ham plashopka. Ko'ryapsizlar, razmeri qanaqa? 46-48-50. Bozorimizda yangilik, birinchi marta hozir ko'ryapman bu pasonda shortingizlar. Necha yoshgacha tushadi ekan bular? 2-sinfdan 11-sinfgacha. Endi joy yetishmaganligi sababi ozginasi bu yerga qo'yib qo'yilgan pakas. Tagi ko'p, skalatda bosilyapti, aloqaga chiqaverasizlar. Narxi qanaqa? Plashopkalar 10 ming. Plashopkalar 10 ming. Habas 11 ming so'm. Telefon nomerlari? 93-lik. 047-047. 48-48. 00. Akaga aloqaga chiqaverasizlar, kelishtirib berishadi. Ana likra futbolka shortilarimiz qizlarniki asosan. Bular likra ekan, bular qanaqa? Hammasi likra ekan. Hammasi likra, mana likra chalisi ham bor ekan. Narxi qanaqa? 12 ming so'mdan. 12 ming so'mdan, ha? Mita-mita ketyapti. Mana har xil svetlardan bor, rasvetkalar, sirop. Narxi 12 ming so'm ekan. Zakaz qilsa, habisini ham qilib beraverasiz. Telefon nomeringiz? 99-999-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 99